Assalomu alaykum, Pinoblog O'zbekiston kanali obunachilari, do'stlar, 2026-yil 20-fevral holatida yangi chiqayotgan pinobloklarimiz bilan, qurigan tayyorlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Yangi chiqqan pinobloklarimiz o'ta zo'r holatda, tiniq, bir-biridan umuman farq qilmaydi. Qolipdan olib chiqib kelyapti yigitlar. Hozir quriganlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida, do'stlar. 13 ming so'm joyida yuklab beryapmiz pinobloklarimizda. Xitoy Hind poroshogiga chiqyapti. Xitoy Hind poroshogini ham O'zbekiston bo'ylab yetkazib beryapmiz. Ekranga nomer chiqarib qo'yamiz. Nomerlarga telefon qilaverasizlar. Mana bu tomonda mana tumbali g'ishtlarimiz, latoyli g'ishtlarimizdan bor. Hozir quriganini ko'rsataman oddiy g'ishtlarimizni. Mana latoyli g'ishtlarimiz. O'ta qattiq holatida 20-fevral holatida hozirgi kunda tayyor bor, do'stlar. Bemalol kelib ko'rib olib ketaverasiz. 1000 ta, 2000 ta tayyor chiqadi. Oddiy g'ishtlarimizni tayyor mana ko'rishingiz mumkin. Hozir ko'cha tomonda ham ko'rsatib o'tamiz. O'ta qattiq holatida g'ishtlarimiz. Bularni ustilari yuklangan, ko'rishingiz mumkin. Ustlari quriganlari yuklangan, bu tagi ham birdan qurib qolgan. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida. Hozir ko'chadagi qurigan g'ishtlarimizni ko'rsatamiz. Ko'pchilik hozirgi kunda misol tayyorini qidirib yurganlar, quriganini qidirayotganlar bo'lsa, kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Mana bu tomonda qurigan g'ishtlarimiz bor. Hovli tomonda ham bor katta partiya qurigan g'ishtlarimizdan. Mana bu yangi chiqayotganlari, ko'rishingiz mumkin. Qurib qolgan bular, bemalol yuklasa bo'ladi. Yuklab berib, mana shu yerlarda ham penobloklar bor edi. O'ta zo'r holatda ko'rishingiz mumkin g'ishtlarimizni. Bu tomonda ham katta partiya penobloklarimiz bor. Qolipdan chiqib kelyapti ham, hammasi burchaklari, butun e'tibor beramiz mana. Bitta mana eng tagigacha o'ta ideal holatda, mana bunisi ham. Mana pastiga qo'yilgan mana. Ko'rishingiz mumkin, mana tepa tomondan ko'rinishi, mana bittasi bo'lsa, bu ikkinchisi, mana bu uchinchisi, to'rtinchisi, hammasi bir xil. Hattoki eng tagidagisi ham. Adresimiz Qashqadaryo Muborak tumanida 13 ming so'm joyida yuklab beryapmiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Hozirgi kunda qurigan tayyoridan bor. Videomiz yoqgan bo'lsa, layklarni bosamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar.